Assalomu alaykum, assalomu alaykum va rahmatulloh barakatuh. Hurmatli YouTube ahli, hurmatli o'zim akalarim, obunachilar, hurmatli akaxonlarim, bugungi sizlar bilan Muhammad Ali, Ali Uskan admin do'stlar, sizlar bilan abidgacha bo'lgan syomka akaxonlar, sveji narx-navolarni ko'rsatib beryapman. Akaxonlar, katta bozordamiz, Andijon moshina bozordamiz, e'tiboringizga Nexia 1ni, Nexia 2ni arzonlari dehqonlardan syomka qilib beraman do'stlar. Sariqlari ham bor do'stlar, mana ko'rsatib qo'yib bir qator pul topar do'stlar. Nexia 1lar ham bor, oppoq Nexia 2, hamma-hammasidagilar bor. E'tiboringizga arzonlarni dehqonlardan nasiyaga savdosi bor mashinalarni ko'rsatib beraman. Hurmatli akaxonlar, boshlash sizlarga 2013 bor ekan Nexia 2, 1.6 dons motor. 13 mi 14 mi deshib bu? 13 da 2013 bor ekan. Hozir ana shundan boshqa ma'lumotni egasi aytib o'tyaptiki, yurish tushlariga javob plusga 2000 ga bank orqali nasiyaga savdo ham qilib beramiz deyshyap do'stlar. Naqd pulga hozir narxini ham aytib o'taman, mashinani bir qator ko'rsatib, arzonroq berishyap do'stlar. Xudo xolasa akalar, cho'ntak bob narxlar ko'rsataman, sizlardan bitta narsani so'rab qolaman jigarlar. Bitta like bosib qo'yish, bitta podpiska bosib qo'yish do'stlar mutlaqo tekin. Qisqa muddatlar ichida do'stlar 300 ming obunachiga qarab ketyapsiz. Albatta sizlarni poddeshkalar do'stlar. Poddeshyap tursanglar do'stlarim, qaysi viloyatga borsam sizlarga zo'rlardan olib beraman akalar, arzonlardan olib beraman. Uka videoga olmang, videoga qo'ymaymiz, telefon nomer qo'ymaymiz ham. Xalq uchun, obunachilar uchun narx-navosini yillarini bilib ketaman. Akaxonlar, ketdik. Sizlardan poddeshka, like, podpiska, Ali ukalardan abzorlarni dahshatlari. 2013 ikkita joyda kraskasi bor, 300 ming atrofida probegi bor, 1.6 dons motor, lyuks varianti, lekin bez konditsioner. Narxini hozir aytib o'taman. Qani, boshladik. Savdodan yangi mavsum. Xo'p, minoksidil mahsuloti 5, 10, 15%gacha bor. Uchtasi birdalik, italiyanki effekti zo'r bo'lyapti. Semiraman degan insonlar uchun jenshin mahsuloti, samyunvan va red jenshin mahsulotini xarid qilishingiz mumkin. Effektiga 100% garantiyasi bor. Rezultat bermasa, pulingizni 100% qaytarib beramiz. Meda qurtidan xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendax mahsulotlari effekti juda ham zo'r bo'lyapti. Prostatadan xalos bo'laman degan insonlar uchun asalni pastali, oqdog' va psoriazga bizdan davo olgan klientlarimiz juda ham ko'p. Ozdirish uchun Chorniy Pantera, Fadzor, Valsini, Bobbi mahsulotlarini xarid qilishingiz mumkin. Moskva hamda Sankt Peterburg shaharlarida metrogacha dostavka qilib yetkazib beramiz. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Rossiyada musofirda ishlab yurgan tog'ajonim, charchamayapsizmi? Yangam sizga telefon qilib, dadasi qachon pul jo'natasiz? Pul nima bo'ldi deb boshingizni qotirib tashadimi? Buning yo'li juda ham oson, tog'ajon. Jigar, buning kim bor? Shunday Playmatic kiraslar yo App Store kiraslar, Testify Allowance kechat qilasizlar. Uni juda oson. Shundan keyin Rossiyski nomni kiritib registratsiya qilasizlar. Rossiyski kartani kiritasizlar va shunday O'zbekistonga xohlasangiz, ani Xumoga xohlasangiz, Uzcardga bemalol jo'natsangiz bo'ladi. Eng qizig'i, uni hech qanaqa bankka borishardimi, shuna ilovadan ziq etib pul tashlasa bo'ladi. Uslugalari ham juda kam. Aytgancha tog'ajon, yangam sizga svet pulini to'lashim kerak, qachon pul jo'natasiz, gazni pulini to'lashim kerak, qachon pulni jo'natasiz deb boshingizni qotirib tashadimi? Tog'ajon, buni yo'li ham juda oson. Siz Rossiyada turib xohlasangiz, suvga xohlasangiz, gazga, xullas, любой kommunal to'lovlarga Tespay orqali Rossiyada turib любой kommunal to'lovlarga pul to'lashingiz mumkin tog'ajon. Kanni eshita, chunki eng zo'r kursda Tespayda. Ha, aytgancha tog'ajon, Rossiyada turib Tespay orqali uydagilarni boy qiling. Tink-tink pullarni tashang. Uydagilar xursand bo'lsin. Tespay, Rossiyadan turib oilangizni boy qiling. Xo'p, akalar, mana sizlarga aytib o'tgan Nexia 2 oppoq svetda 100 tali temir metan gazi ham bor. 2013. Ikkita joyda kraskasi bor. Zadniy vid kamerasi ham bor. Registrator bormi yo'qmi? Gap yo'q, registrator ham bor. Ishlaydi-da? Ishlaydi. Temir metan gaz ballonlari 100 tali akalar, orqada zapaska ballon, diska, kluch, damkilar hamma yo'g'i bor. Pollari ham endakilar yiliga yarasha 2013 yil ishlab chiqarilgan. Boyka qayerda mashinasi bu? Shahardagi. Ana ikkita kraska qayerda edi, ko'rsatib qo'ying. Orqa eshikda hamda orqa tomon kirilosida ikkala joyda kraskasi bor. Qolgan joy toza ekan. 300 qancha edi probegi? 352 000 bosib o'tgan masofasi bor. Polik sinachi xol, hamma yo joy joyda tomlari ham chiroyli qilib ko'chalar tortib qo'yishgan, rechak qo'yib qo'yishgan. Tablo olishgani? Tablo olishgani. Ichi o'ziniki tashqarisini. Aniq qora lenta tortib qo'yganmisizlar? Gap yo'q. Mana, xo'p, prostoy gidravlikamidi bu? Do'stlar, prostoy gidravlika ekan. Bu yerda boshda lyuks deyapman do'stlar. Prostoy gidravlika bez konditsioner. Gap yo'q, signalizatsiyalari ham bor aka. Rollari gidravlika, 1.6 dons motor, jaz akkumulyator, 2013 panoramikalar yaxshi holatda. Lekin javob sutrlari yechilmagan deyishyapti. Do'stlar, naqd puliga bo'lishi 4500 dollar ekan. Uka undan kami yo'q deyishyapti akalar, ana sizlarga. Endi bozor qilib turibdi-ku, hali 4.5 mingga chiqmabdi bozori. Nasiyaga o'sha gap 2 ming pul borga bankga berishyapti-ku. Nomerni aytib bering.
97 975 0776 telefon qilmarga telefon qila berasizlar. Charchama aka savdo olib bersin. Xo'p, qaysi birni aka? 8000 qaysi? Ho, oqmi? Hozirdaman, nima telefon svet topib qo'ying. Ashidamisiz? Ha. Akalar, amakimni tanisizlar. Doim videoga olib turaman. Arzon narx berib oladi. Nasiyaga ham berasizmi buni ish qilib? Yo'q, pul yo'q bo'lsa bankga berishim. Bankga berishingiz mumkin. Mashinani eng qizig'i karnizdan kraska yo'qda. Gap yo'q. Umuman kraska yo'q. Obunachilarga siz maqtayapman-da, mashinani haligi arzon arzonlari amakimda bo'ladi deyapman. Ishlarimizni olishib qo'ng'iroq. Yaxshi, xalqiga tavsiya qilyapman-da. Siz ishonchli odammi? Telefon haq turishdimi? Xalq so'ragan narx nimadi? 90 kechasi kunduz aloqadan tanidilar hamma. Gap yo'q, o'shani aytaman-da. Nechchi bunisini endinglar aka? 2014-yil ishlab chiqarilgani. 14. Xololpa 304 ming yurgan. 304 ming. Probek. Mashinani biron joyda kraska defekti yo'q. Gap yo'q. Yurish ishlariga javob. Balon, 5 ovoz balon yurish zapas. Demoqchi, toza mashina demoqchimisiz buni? Karnizdan ham yo'q, 100 120 foizga toza. Agahonlari, mana sizlarga tozasidan 2014 so'raganlarga 15 chiqqanmidi bular oxiri? 15 chiqqan. Ular ham bor lekin. Do'stlar, sizlarga so'nggi avlod deb beraman endi buni akalar. So'nggi avlod. Bir 690 motor, rollari gidravlik. Endi konsellar yo'q, delkor akkumulyatorlar yaxshi holatda ekan. Gazi yo'q. Gazi bor. Oladi, minadi. Oladi, benzini ham bor. Qayerda mashinasi bu? Bu o'zim pul mashina taniydim. Aha. O'zim generalida o'tkazib beraman. Pul yetmay qolsa bankdan borcha beradi. Aha. Bankdan olib, nomiga oformalar qilib beraman. Gap yo'q. Xarajat yo'q mashina. Salonlarni ko'rsatib qo'yib bitta mashinani. Dalonlar lekin yangi qo'yib qo'yibsiz, yaxshi. 5 ovoz balon ham. Toza kraska, petnosi ham, retubkasi ham yo'q ekan deyapti egasi. Poliklari bor, lekin linonim chexollari yo'q mashinani. Probeg 300 qancha edi? 304 ming halol poki. Akalar, ko'rib ko'rasizlar. Yaxshi. Ana salonlar. Kraska chiqmaydi, qo'rqasiz. Bu prosto gidravlikami bu? Gidravlikalari ham. Prosto gidravlika do'stlar, yaxshi. Qilinmasin lekin o'zlarimi yopib. Voy, gap yo'q. Endi gap sport bilan qancha qilib berasiz, arzonroq qilib ayting endi sotishga. Bugungi juma kuni bo'lgan savdoda haqiqat bu yolg'onmiz. 5400 ga 3 kishi aytdi, mana shu pul shu sana beramiz dedi. Naqdiga qilishdi. Naqd pul. 5400 qildi bermadiz. 5.5 tepa sotmoqchiman. 5400 ga berishmayapti do'stlar. 5.5 tepasiga beramiz. Bahoni aytyapti, bular uchun, klientlar uchun nima deydi, mijozlar uchun ordan aytyapti hozir. 5.5 tepa olib beraman. 6200 deyapsiz bozorga. Bozorga. 5.5 mingga beraman deyapsiz o'zi. Yo'q, 5.5 teparog'iga. Teparog'iga beraman. 5400 ga bermadiz bugun, to'g'rimi? Aniq. Aniqga bermadiz. Haqiqat. Nima, pul olishga nima qilib berasiz? Variant bank. Yo'q, yetmasa variant yo'q, lekin bank qilib berasiz bunga. Qancha pul borga chiqarib berasiz bank qilib? 2300 pul borga chiqib oladi. Yaxshi, do'stlar, mana sizlarga. Nomida bo'ladi mashina, tem bo'ladi. Do'stlar, nominglarga o'tib ketyapti mashina. Yaxshi. Ha, orqani ochib ko'rasiz. Nomerda ham aytib qo'ying buni. 97 telefon nomerlari. 269. Yo'q, ochilmadi boshqada. 269 4406 Telegram raqamlari. 4406 telefon raqamlariga telefon qilaverasizlar. Amakimizda Telegram ham bor, WhatsApp ham bor mana. Zapas bo'lganlar ham yaxshi. Nimalari kulchlar, damerlar bor. Temir metan gaz, kichiroqdanmi gaz? 100talik. 100talikmi? Ha, 100talik. Yaxshi, akalar, mana sizlarga ma'lumotlar olib qo'ydim. Nomer ham 14 mashinada. Gap yo'q. Xo'p. Mayli, davom etyapmiz biz. Narxini aytdingiz, 5.5 da atrofida beraman qo'shganiga deyapsiz. Qo'shganiga beraman. 2.5 2 puli bor, 2.3 puli bor, bank qilib beryapti. 2014 toza mashina. Xohlay ustiga borib ko'rsa, ko'ni 200% to'qqisin hali. Qanaqa ekan deb ko'zi bilan ko'rgandek bo'ladi mashinalar, siz ko'rdingiz. Hech qanaqa defekt yo'q. Ayb, motor ham. Kelsin, ko'rsin, yoqsa olsin-da. Gap yo'q. Charchamay, savdoingiz bersin, charchamay. Bu yerda bitta kamzuka olib qo'ying degan, o'zi yo'q qo'yib o'tamiz. Sizlardan emasmi aka mashina? Egasi yo'q. 1.6 dons motor bor ekan, egasi yo'q. Buni afsuski egalari yo'q ekan. Assalomu alaykum. Amaki, mashina sizdanmi? Yo'q, hayaqishmi sizga? Sizdanmi mashina? Yo'q. Egasi yo'qmi? Narx qancha ekan? Narxini bilib ketay buni. Xo'p, olamiz hozir uni ham. Yilni o'tchi ekan buni. Mana egam. Qancha ekan aka buni narxi? Bormisiz aka? Charchamayapsizmi? Yil necha ekan? 2000. 2002 narxi $2000. Yo'q, 2000. Yilini 2002 deb. 2002 narxi necha bo'lyapsiz? 3000 kamini qilib beryapsiz. Akalar, $3000 kamini qilib berishyapti. Nomer qo'ysiz, mashinangizni ko'rsatib qo'yaman. Qo'ymasangiz, davom etamiz. 93. Qo'yasiz nomerni? Qayerda mashinasi o'zi bu? O'zidiki. Akalar, bu o'zining mashinasi. Balonlarimiz holati o'rtacha holatda ekan. Motorlari sons motor. Temir metan gazlari ham bor. Rollari gidravlika, delkor akkumulyatorlari. Aka, javobmi motorga? Javob aka. Oladi, minadi. Mening yurgan mashinangiz. Yo'q, do'stlar, mana dehqonlardan. Endi mini yurgan odam akalar yaxshi biladi, uka oladi, minadi deyapti, rasodlari yo'q ekan. Shunkasi ham bor ekan. Qani,
چخال پولی کلینوریم همه یوگا جا جایی ده قنچه قلده خلق قلده خسکنه بگیر منه بازارگه اگه 27 قلده بیرمه دوستار 2700 دولرگه ساتش مبته ماشینه بازارده خوشکنه که بیرمزه که نسیه بیرمیسن پلازگی؟ اشتره فقط ها فقط نه پولگه نسیه که سقد واسیو تیمر میتن گزدر 100 تلیک تقداره یخشی خالت ده این تقدم آچه گست نومر زاتپ 93 279 0956 raqamlariga aloqa chiqaverasizlar. Charchami? Egasi kim edi buni? Biz aka. Necha aka buni edi? 96. Qayerdan top keldingiz buni? O'zingiz izboskanlik. Dehqonchilik mashina. 2006. Ha? 96. Ha, 96 uzr akalar. Charchog'i bor ozgina. Motorga javob pish qilib. Motorga javob. Hech qanaqa rasvot pas. Akalar 9. Ha, bo'ldi. Propan bu? Propan. Propan do'stlar, mana sizlarga. Berib bo'lasiz motorlari, sons motor. Motor hadoy, korobka zo'r. Hamma yo'g'iga zo'r. Izboskan olib kelishibdi. Basotlari yo'q ekan, dehqonchilik. Nomingizda bu? Nomimda. Nomlarida. O'zlarining men yurgan mashinalari, akalar, ko'raverasizlar. Salonlarda ham qanaqa signa qo'ygansiz bunga? Arlano. Oho. Spark din, Arlano devordingiz, nima devordingiz? Roli gidravlik emasmi buni? Prostoymi roli? Gidravlik. Gidravlik ha roli, rollari gidravlik. Prostoyga da gidravlik mashina. Salonlar yaxshi kojinli polni sidini Spark qo'yib qo'yishgan signiyasi. Nech pul deymiz buni aka? Buni 2000 ham bor deyapti. Do'stlar, mana arzonrog'idan so'raganlarga naqd pulga hurmatli obunachilar, ochiq aka, yo yopiq. 2500 dollar kaminiqib berishyapti Anjon mashina bozoridan. Aka xolla arzonlardan qiziqqanlarga dehqonlardan bo'lib ham. Gen ham beraverasizlarmi? Gen? Beraveraman. Gen ham berishga 1 millionga 3 yilga nomlarga gen olib olasizlar. Davernisi ham to'g'riroq. Oqlaganda. Mana panada bu, gap yo'q aka, mana sizlarga nechtaligi? 35 ta. Qancha yuryapsizlar? To'llagasizga? Hisoblamaysizlarmi? Ko'rilmadi. Hisoblamaysizlar. Ikkita qilinmaydi, boshqa qilinmaydi, o'zimiz semirilgan. Gap yo'q. Nasiyasi bormi uni? Yo'q. Ishtiraga faqat-a. Akalar, dehqonlar nasiyaga savdo qilib berishmaydi. Doim aytaman-a. Ha, dehqonni oldi, dehqonni oldingizlar. Nomer ayting aka, menga naqdiga. 93-lik. 196. 0153. Sir bo'lmasa qancha qildi qo'lda qisgan bu aka? Naqdiga. 1800 ga bermaydilar-a, qo'shganiga beramiz. Do'stlar, 1800 dollar naqdiga berishmabdi. Akamiz aytib o'tyapti, uka ozgina qo'shganiga beramiz deyshyapti. Qancha berasiz? 1900 ga berasizmi? 1850 ga beramizmi? Yo'q. Qanchaga? Ikkinchi ustiga yursin beramiz. Ikkinchi tepasi beramizmi? Ha, tushunarli. Maylaga charchamay. Rahmat. Akalar, 1900 ga ham, 1800 ga ham berishmaydigan, faqat 2000 dollarda tepalog'ida gaplashamiz deyshyapti. Davom etyapmiz Andijondan. O, bitta aka olib qo'yib ketganida qaysir tomonda egalarini so'raymiz. Sizlardan maka mashina? Xushli bo'lami buni? Nechi ekan gila? 15. Tozami bu? Yo'q, bor turasiz kelsak. Nechi foiz deb? 20 foiz. Oldin bitta bosib qo'ying aka, ochiqmi yo? Xo'p, mana sizlarga oxirgi pozitsiya aka, oxirgi yupiskalardan sizlarga so'nggi avloddan ko'rsatib qo'yapman. 2015-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Oppog'idan. Kraskalari bor u yer bu yerda. Qayerda mashinasi bo'y aka bu? Asakadan kelishibdi. Ya bismillah. Ha, sons ekanda bu, sons motor. Lyuksidan nimalari bor? Lyuks mashinamiz, konditsionerlari joy-joyida, rollari gidravlik, 100 talik temir metan gazlari ham bor ekan. Mashinamiz podramiklari ham yaxshi holatda, chista. Bu qiziq qildagi. Aka, necha foiz buni kraskasi? 20% 20%. Balonlarimiz ham to'rttasi bir xil yangi holatda. To'g'ri mashinasi bor. Tayyorlikchilari bor. Prebegimiz qancha edi? 224 ming. 224 ming. Hamma yo'q ishlaydi. Motor, hadovoy, korobka, o'ta ideal mashina minadigan, tayyor. Gap yo'q. Oladi, minadi. Nech pul deysiz buni sotishga bo'y aka? 5800 deymiz. Akalar, 5800 dollar naqd pulga kamini qilib berishyapti. Aka, qarang, realni olish bo'lgandir bugun naqdiga. Sir bo'lmasa qancha qildi bermaganingiz? Bugun masu aka savdosi 5300 ga davr bo'ldi aka buni. Ishtiraga qildi 5300 ga bermadingiz, qo'shganiga berasiz. Xulosaga qanaqadir yo'li bormi, variant bormi, bankmi? Qancha bo'lsa cho'ntagida?
2.5 pul borga chiqaveradi. Agar 2.5 pul borga bank orqali savdo qilib berishyapti. Orqani bitta bosib qo'ying. Barteri ham bor ekan do'stlar. Endi pulni so'rib qo'yibman. Yilyanga hozir rasa qiziqish bo'lyapti. Kommentlarda ko'p yozishyapti. Aliyuzdan chiqadi aka. Rasa ko'pchilik yozyapti. Uka, yil yangilardan ol deyapsizlar. Ana sizlarga yil yangisidan pulni ma'lumotlarni olib ketyapman. Pollari yaxshi. Zapaska bo'lgan hamma yo'g'i bor. Tushunarli. Zadnevit kamerasi ham bor ekan. Ichkari registratori bo'lsa kerak menimcha. Tushunarlik. Yaxshi. Nomer aytib qo'yamiz aka bunga. 93-lik. 820. 1133. 1133-lik raqamlariga telefon qilib turing. Telegram, WhatsApp biz bor aka. Charchang. Savdoingiz bo'lsa. Musofirda yurgan akaxonlarim, haligi uka Telegram, WhatsAppini so'rib qo'ying degan akalarga, yosh katta amakalar ham ko'p ko'rishar ekan, sizlarga Telegram, WhatsApplari bor ekanmiz, nomerlarigacha olib qo'ydim. Charchamang. Necha ekan buning aka? 99 arzonroq qilib beramizmish qilib. Ha, arzon. 99 arzonda. Aliyuzdan chiqadi voy. Motor so'nsa bu? Son stramblyor deganidan ana sizlarga. Rabnoy svet qanaqa bo'lgan? Bardoymi? Ana. Bardoy bo'lgan. Motor xadovoy korobka o'ta go'zal. Aha. Petas. Qayerda mashinasi bu? Asakani mashinasi. Asakani mashinasi bugun bosibdi-da Anjonda, mashina bozorida. Akalar Spark'lar qotardi ham Asakani mashinasi, Nexia qotardi ham. Hey, gap yo. Ana balonlari yangi to'tta. Gap yo. Aka oladi bina deyapsiz buni? Buni haligi o'chib ketadigandanmi yo yaxshisidan sepilganmi sariq? O'chib ketadi. Ha. Uchyapti mana. Uchyapti sekin-sekin ama yerlarda sal tushib qopdi-yu, tayyorlikkalari bor. Polik, linoleum sinda chiqib, hamma yo'g'i joy-joyida. Endi probeg yo'q bo'lsa kerak bundan menimcha. Probeg yo'q. Yaxshi. Prostoy edi. Ruli gidravlikami-da buni? Ha. Prostoy gidravlika bo'lyapti. Ruli yumshog'iga qiziqqanlarga. Nech pul deysiz endi buni, boy aka? Temir metan gazlar. Pollar yaxshi holatda. Xo'p, do'stlar, pul topganlarga, qiziqqanlarga, arzonroqdan so'raganlarga do'stlar, 2200 dollar deyapsiz aka, kamini qilib berasiz. Do'stlar, kam bor 2200 dollar. Sir bo'lmasa qancha qildi qo'lni qisgani bermaganingiz? 1900 dollar. Naqd qildi bermadingiz. 2000 ga berib yuboramiz. 2000 ga berasiz. Hali yuzlaman desa chiqarib yuborasiz. Nasiga ham berasiz, hali yuzlaman desa? Qo'shib berib yuboramiz. Qo'shib berish kerak faqat. Endi u yog'ini kelishasizlar. Boshiga 1000 devormi, 1000 dan sal kamroq ayting aka. 700 mi 600 mi pul borga bering. Ha, kelishaveramiz. 5 oyga. 600 pul bor telefon qilaversinmi? Qilaversin, 5 oyga kelishaveramiz. Akalar, ismingiz nima boy aka? Ismim Nuriddin. Nuriddin aka, qo'lingizni tashlab qo'ying aka. Hurmatli obunachilar, mana Nuriddin akaning mashinasini olib qo'ydim. Asakaning mashinasi do'stlar. Boshlang'ich do'stlar to'lovga 600 pul borga jigarjonlar. Sizlar uchun mana savdosini qilib qo'yibman 5 oyga. Faqat ozgina qo'shib berasiz agar muddatli to'lovga, ya'ni bo'lib to'lovarchiga olayotgan hisobga do'stlar, ozgina qo'shib berasizlar. Boshiga 600 dollarga do'stlar, naqd pulga bo'lsa, uka 2000 ga shtiriga hali yuzlanman desa beraveraman deyapti. Voy, mana arzondan topdika deb yozasizlar Telegramdan aka. Arzondan top beruvga telefon qilasiz. Jigarlar, mana sizlarga arzondan naqd 2000. Nomer ayting. 33-lik. 456. 456. 1318. 1318 sifr raqamlariga telefon qilinaveradi, akalar. Ammo bormi? WhatsApp, Telegram? Bor. Hamma yo'q bor. Akalar mana. Bo'ldi, qaysi bir aka? Bo'ldi, ozmon bitta uzoqdan ko'rsatib qo'y. Ma'lumotlarni mana shu mashinaga oldi akalar. Ko'rib ko'rasizlar. Mana 99-ida bu. Gap yo'q. Qaysi bir sizlarga? Hamma to'plab olsin bu yerga. Necha yil? Kelishdi to'plab. Xullat 2000 mi? Hop. 8 mingga endi bordi. Ha? Uchta pitnochasi bor dicha. 95% toza. Gap yo'q. Rabnoy probeg o'ziniki. Rabnoy 95% toza. Bir qo'l minilgan. Gap yo'q. Qayd mashinasi bu? Bu Asakan mashinasi. 13 deyapsa? 13. 1.6 dons. 1.6 dons. Gap yo'q. Akala mana. Legenda qiziqqanlarga, legendaga, ha, sizlarga legenda. Bitta konsert kamagan xolosda bunda. 2013 akalar. Sezon akkumulyatorlari holati yaxshi. Rollari gidravlik ekan. 1.6 dons motor. Dokumentiga ham javob deyapsa buni shib. Gap bu iznomizda gap ekan. Dehqonchilik egalari ham mana shu yerda. Ma'lumlari bir xil, to'rttasi bir xil. 90-95% radnoy deyapti. Probeg 68 ming bo'lsa o'zini halol. Lubboy ustasiga olib borsin buni ko'rsatgani probegini. Akalar, lubboy ustaga. Gap yo'q. Mana amakimi? Achig'i chiqib ketdi, biz almashtiradigan odam emasmiz dehqonchilik deb. Endi uning polik chiqib, hamma yo'g'i bor. Ana sizlarga. Ana
پول نیتوم نریم اگر کوچی نیت آرت کویش کن. خیلی تو ماشین هست بو؟ هست که اینه ماشین هست. بونسیم هست که اینه ماشین هست که دوستlar. هنر. آرکامی تا باسی داری نیکورسی تیلی. یو آب نشتریه. دوستlar. راست بگی هست که اینه ماشین هست کتنه چه ماشین بازاریه. تیبر میتونن گازلر بار هم ده تگلر لپس که بالون دیسک کلوچ همه یو جا جایی ده پول داره هم چود که نیچی چکول؟ 3.5 میل یورگنده آلین گه اکین چکول اکنده ها گه اپیو دوستلر اکین چکول 3.5 میل پره بگی بارده اون تورن چلده ماشینانه آلشکن ایکن چنالک نرقنه کمیدن سوری؟ سیزدن مه؟ 6.300 کمه بار 6200 beramiz. Amak qancha qilyapti endi bozor sirimasi? Qo'lda qisgan. Endi bozor deb ko'rib, aylanib kelaylik deb ketyapti. Shunday. Ha. Oltinni pastda gaplashamizmi buni? 6200 beramiz. Pastda gaplashsak bo'ladi. Do'stlar, 6000 dollar pastda gaplashamiz ekan. Ko'rasizlar. Nasiya varianti banki. Ishtiriga faqat. Do'stlar, faqat naqd pulga nasiyaga savdosi yo'q ekan, lekin naqd puli bor yutyapti. Ya'ni 6000 dan ham pastga savdo qilib beraman deyapti. Siroshdagi sotiladi dehqondan mashina. Nomer aytinglar. 94 94lik 389 0652 telefon raqamlariga telefon qildilar. Telegram, WhatsAppingiz bor? Bor, hamma. Charchimay savdolar bersin. Bitta aka qo'shib qo'yguniga deganda-da, bu tomonda aytganmidi, bankda qarz bor, Nexia ham bor ekan. Shu yoqqa yuramiz bunda akalar. Charchamaydir ham aka. Narxini bilib kelsam bo'ladimi buni, shep? Nechchi ekan yilar? 2009. Narxchi? 2009 3800. Kam bor? 3800 kam bor. Motor qanaqa? Motor 1.6 dons. Dons. Rollar gidravlika. Beskansen. Klass qachon bunda? Tomdan pasi asijit saradan qaytgan. Tomdan pasi polni asijit. Saradan qaytgan ekan. Yaxshi. Ana salonlar. Zapaska chixol inoning poli hamma yo'g'i borada. Yaxshi. Ko'raverasizlar. Tayirib kelari ham bor ekan. Ana salonlar. Temir metan gazlari, pollari yaxshi, zapaska balon hamma yo'g'i joyiga qo'ydi. Qancha qildi aka siromasi naqdiga bugun? 3400 ga bermadingiz. Do'stlar, 3400 dollarga naqd pulga berishmapti. Varianti banki? Yo'q, faqat naqd. Ishtiriga ham nomeringizni aytib qo'ying. 97lik 973 7336 telefon raqamlariga telefon qilaverasizlar. Charchagan savdoingiz bersin. Bitta bankda tayyor qarz bor, Nexia 2 bor ekan. Egasi bormi-kim buni? Qaranglar akalar, banklarda qarzlari bor, lekin egasi yo'q o'xshayapti, so'ns ekan. Bu egasi yo'qmi-kim Nexia'ni? Buni ega Bo'l, bu bankda qarz bor ekanda so'rashuvdi. Bosing unda 1000 bo'ladi yo'ni 1300 ga beraman. Bo'lishi 1300. 2 yilga qarzi bor ekan. 2 oy to'langan 3,128,000 so'mdan boshlanib, do'stlar, oxiri 1,659,000 so'mdan tugab ketyapti. Yili mashinamiz 2009 stalnoy svetda. Ha, tayyor bankda qarzi bor so'raganlarga, akaxonlar, mana sizlarga bankda qarzi borini. Qancha deyapsiz bo'lishini? Bo'ladigan 1300 ga beraman. 1300 bo'lishi. 1300 dollar bo'lishi tochka finish degan kelib bosa berasizlar. Nomer aytib qo'ying bunga bitta. 90lik. 543. 0077 raqamlariga telefon qilasizlar. Mononi ham bosing. Nechchi uni aka yili? 2008. 2008 narxi nechchi pul? Narxi bo'ladigan 2700. Do'stlar, 2008 bo'lishi 2700 dollar. Vo ishlaydigan sizlar? Yo'q, yo'q, ishlamaydi. Ishlamaydimi? Ustiga borish kerak. Yaxshi. Xo'p, yuzlarga javob qo'yib o'xshan. Nasiy berasiz buni? 1.5 ming puli bo'lsa, nima ham beradi? Variant ham. Gap, kelishib olamiz, a? Do'stlar, 1.5 pul borga variant ham savdosi bo'lar ekan. Nomeringizni aytib qo'ying uni. Bu ham 90lik. 90lik. 543 0077 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Unisi ham, bunisi ham sizlar, a? Bo'ldi, ko'rsatib qo'yaman hozir. Gap, charchamay aka savdosi bersin. Akalar, ma'lumotni mashinaga oldik, 1.5 mingga o'zaro kelishuv, nasiy savdosi bor ekan, bankda qo'shmagan holatda. Mana. Salonlarni ko'rsatib qo'yibdi bir qator. Qayerdan mashinasi edi bu? Xorazm. Oh, Xorazmdan olib kelishibdi. Andijonda barcha dokumenti bitar ekan. Gap yo'q. Mana. 1.5 mingga. Ko'rib qo'yasizlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, akalarim o'zimi, yaqinlarim, qarindoshlarim.
Xudo xolasa bugun sizlar bilan ko'r Muhammad Ali bo'ldi Andijon mashina bozoridan. Nexia 1, Nexia 2 qatoridan qo'ldan kelgancha egalaridan abzorlarni qilib berdim. Xayrlashib bo'layapman do'stlar. Tomoqlar qurib ketdi to'g'risi. Uzoqqan aziz do'stlarim. Tifolarni ozgina dam oltiramiz. Keyin tomoqlarni ho'llab kelgan joyimizga yana darsni davom etamiz. Yaxshi kunida ko'rishinglar, aka xolalarim. Bitta like bilan podpiskani bosib qo'yishdi. Qizg'on meslarga umid qilaman. Sahab akalar mutlaqo tekin. Meni kichkinagina mehnatchani qadrlagan holatda sizlardan obuna bo'lib qo'yishdi. Podpisatsiya bosib qo'yish so'rayman xolos. Boshqa narsa kerak emas. Sog' bo'lasizlar. Muhammad Ali mana shu yerda xizmatingizda Andijonda.